Mana bugün hammani ko'zida yosh ajralishar bir-biridan sinfdosh. Siz ushbu so'zlarni eshitganingizdan so'ng qalblarda his-hayajon va o'zgacha tuyg'uni sezishingiz aniq. Bugun 25 may, o'quvchi yoshlarning bitiruv oqshomi. Biz uchun an'anaga aylangan xayr maktabim. Maktabni bitirgan yoshlar yangi hayot ostonasiga qadam qo'yish arafasida turishibdi. Shu munosabat bilan yurtimizning barcha hududlarida tadbirlar va konsertlar o'tkazilmoqda. Ayni paytda viloyatning chekka tumanlaridan biri bo'lgan Qataqo'rg'on tumanida ham bitiruvchilar uchun tuman hokimligi tomonidan konsert dasturi bo'lib o'tmoqda. Ushbu konsert dasturiga o'zbek estradasining yorqin yulduzlari, qiziqchilar va so'z ustalari ham kelishgan. Bugun mana xudo xolasa Payshanba shaharchasida bitiruvchilarni bayramlar munosabati bilan bugun xudo xolasa konsert dasturiga tashrif buyurdik. Nasib etsa xudo xolasa tadbirimiz juda chiroyli bo'ladi. Bitiruvchilar barchalariga omad tilaymiz. Ayollar bor, tadbirlar chiroyli o'tadi. Boringlarga shukr, umringlar uzoq bo'lsin. Sizlar borsizlar, biz erkaklar o'zimizga qarab, sochlarni tarab, duxilarni sepib, bir so'z bilan aytganda zo'r bo'lib yuribmiz. Rahmat sizlarga, hurmatli ayollar. Sog' bo'linglar. Tana joningizlar sog' bo'lsin. Sizlar borsizlar, zo'r bo'lib yuribmiz. Agar sizlar bo'lmaganinglar deydi, bundan ham zo'r bo'lardik. Allaqachon yoshlarimizning sevimli xonandasiga aylangan estradamizning yorqin yulduzi bitiruvchilar uchun qolaversa tumandagi barcha muxlislariga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Bugun bitiruvchilarni chin qalbimdan muborakbod qilaman. Bugun Qataqo'rg'onda juda ham bir ajoyib konsert bo'lyapti. Qataqo'rg'onlik muxlislarimizga hammasiga rahmat, katta salomat bo'linglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Qataqo'rg'on! Tumanning madaniyat boshqarmasi boshlig'i bugungi kunni tarixiy kun deb atadi va maktabni bitirgan o'quvchilarni kelgusida oliy o'quv yurtlariga o'qishligini, kelajakda yurtimiz ravnaqini yuksak cho'qqilarga ko'tarishligini niyat qilib qoldi. Bugungi bayram tantanasi, bayram shodiyonasi tuman hokimimiz shu yoshlarga, xalqimizga bugun 25 may tarixiy kun, o'quvchilarni bitiradigan kuni. Butun xalqimiz xushnud, mana shunday bayramlar ko'p bo'lsin. Tumanimiz hamisha boy bo'lsin, xalqimiz farovon yashasin. Bitiruvchi yoshlarga shuni demoqchimanki, yurtimizdagi chet ellardagi universitetlarga kirib, o'qib, qaldirg'och bo'lib, kelgusida yosh avlod xalqimizga xizmat qilishini istab qolaman. Shuningdek barcha o'quvchi yoshlarimizga omad tilaymiz. Shahzod Shodiyev, Bobur Karimov Qataqo'rg'on tumanidan maxsus tayyorlandi.